Assalomu alaykum ahli YouTube. Sog' salomat yuribsizlarmi? Xonadonlar tinchmi? Mana do'stlarimiz videolardan chiqarib turing. Tomoshaga degan o'sha mana bitta video shamga qilib yuboraylik dedim. Qolgan endi jo'jachalar. Ikkitasi mana shu indutka bilan yuribdi-da. Xullas mana katta bo'lishi yaxshi. Tez katta bo'lay ekan mana indutkalar. Sayrga o'tlatgan olib chiqdik. Ularni. Maza qilib aylanyapti. Mana indigular ham yuribdi hammasi sayr qilib. Hozir buni qoralarni alohida qildim yana. Ola chiporlar alohida. Chunki yemga tiqib boqyapmiz. Ular sotiladi. Mana bularni olib qolamiz mana qoralarini. Rolikka. Salqinga maza qilib. Dam olyapti ular yotibdi. Mazzadan deydik. Mana tulab endi patlar chiqyapti yana. Ishqilib jo'jalari yaxshi chiqdi bahor erta bahordan shu inkubatordan chiqqanlari o'zi ochganlari yaxshi katta bo'ldi. Keyingilari ozroq qiynaldik. Shuning uchun bu yil endi xudo xolasa pilarlarimiz ertachiroq erta bahordan oshtirib ko'paytirish yana niyatlarimiz bor. Xudo xohlasa do'stlarimiz mana shu telefon qilib maslahatda so'rashyapti. Ishqilib mana shu YouTube kanal ochib qo'ysangiz mana shug'ullanadigan do'stlarimiz sotishga, aloqa qilish, savdo sotib qilishga yaxshi o'zi uchun bepul reklamada bu. Mana gallan xo'roz. Hozir shep bo'lib oldi bu. Bu Tashkentski qorani ham damini berib qo'ydi. Hozir eng shep shu. Bular endi tuxumga kirishni boshlayapti. Savollar yozilgan ekan kommentariyada. Endi boshlayapti aziz do'stlar. Tuxum berishdi. Yana ikkinchi safar ikkisini. Shuning uchun ko'proq sayr qildirib yem beryapmiz. Tuxumga kirish uchun. Mana shunaqa yangiliklar bizda. Ikki marta tuxumga kiradi bular aziz do'stlar, ikki marta. Mana inkubatorda chiqqani ham ochadimi deb savollar bo'ladi. Ko'p so'rashadi. Ochadi, kurk bo'ladi. Mana shular kurk bo'ldi hammasi. Mana 80% kurk bo'lib ochib chiqdi mana shular. Oldingi videolarni o'tib ko'rsanglar bo'ladi. Hamma endi bilandi. Ko'rib yurgan nimalar obunachilarimiz biladi. Kurk bo'ladi. Mana shu mana eng katta ena kurka mana shu mana. Sal mallaro rangi. Lekin Beshkentdan olganman buni. Beshkent shahridan o'zimizdan. Yaqin. Qarshiga yaqin. Xullas sharoit bo'lsa, dala maydoni bo'lsa, imkoniyat bo'lsa ko'paytirib boqqan ma'qul bu. Yaxshi katta bo'ladi bular. Yangi yil oldi o'sha qishga zo'r go'sht qiladi bular. Sababi o'sha qish sovuq kelishi bilan o'ziga yog' yig'ishni boshlaydi-da. Shuning uchun yangi yil oldilar, yangi yilga ko'pincha so'yishadi. Endikdi. Yog'li nima deydi bir shirin bo'ladi go'sht mana xo'rozlarni alohida boqib sotamiz biz ham. Makiyollari ham zo'r bo'ladi. Semirtirish kerak faqat yem berib.
Xullas mana shunaqa gaplar azizlar. Mana uy bola boragan emga qaraylik gilos. Qop ketganda. Qoqib bo'lamiz. Qolganlar. O'zbekistonda havo yaxshi. Quyosh issiq uncha issiqlar pasayib qoldi ishqilib. Suv keldi, suvda yo'lini qildik. Sapsim pishib ketdik. Ularga suv chiqarib beramiz. Yuraversin. Qamalgandan ko'ra mana shu yoqdan o'tib kechgacha sayr qilib yuraversin. Mana soyaga o'zi o'tib olgan bular. Qaramasa ham biz yotaveramiz. Xullas maslahatlar bo'lsa bemalol Telegram gruppalarimiz bor. Shuhrat fermer deb yozsanglar chiqadi Telegramga. Kurka boqadigan akalarimiz, opaxonlar, singillarimiz, onaxonlarimiz bor. Maslahatlar berib turishadi, qanday boqilishi, dori-darmonlari. Biz ham o'rtoqlar yana bir nimani aytaman, Rossiyski nomerga qo'shilgan Telegram hozir nimada chiqib ketdi-da, O'zbekiston nomeri admin bo'lib qolganman. Chunki muammo yo'qda, endi aytmoqchi bo'lganim admin bo'lib yozolmayman-da, ishqilib yozib turaman. Shuning uchun bemalol bo'lmasin uchun yana alohida kanal ochsam bo'ladi. Shu kanalda yuritaveramiz biz yaxshi. Kimda qanaqa taklif, reklamalar bo'lsa bemalol shu Telegram lichkamga kirib murojaatlar bo'lsa gaplashamiz bemalol. Telefon nomerim 90 886 09 76. Bemalol ana chigirtkan ushlab yetdi. Bemalol telefon qilib aytsanglar kanalga qo'yib beramiz videolaringizni. Mana bu daraxtchalarni kesib tashladik. Yaponski sakura yana o'sib chiqdi. Tez o'sayotgan bu. Mana bu tarnovlarni bitkazib qo'yibdi-da barglari. Mana bu daraxtni kesib tashlaymiz, qurigan. Qurigan mana. Lekin mana bu yaponski sakura necha yildan beri juda sekin o'sadi. Qanday tomiri necha joylashgan, kesilmagan. Mana bu lekin archa tanalari quribdi. Sovuqdanmi, suvsizlikdanmi? Mana bunisi nima? Daraxt. Xitoy daraxti barglari juda katta katta bo'ladi. Buni shu bitta yomon tarafi faqat qurib qolib tagini o'sib chiqaver ekanda, o'zimiz tutlarda birdan ko'tarilib ketmaydi. Buni sovuqroq ekanda. Bu pilla boqish uchun bu. Buning uchun buni yo'qotmaymiz. Turaveradi-da, nima deydi bir. Pilla karasati. Barglar qaraylar kattaligini. Juda katta katta yirik. Qafasni olib chiqibdi bular hozir. Uydachilar buni qafasga solib qo'yishibdi. Shu o'tlab yuraversin endi bular mana. Do'stlar, birinchi marta boqishim 15 dan 14 ta. 10 kunlik bo'ldi bular. Ana ikkita kurkacha ham shularga qo'shilib yuribdi. Mana shu onasi shu shular. Mana suv ketirib qo'ysanglar idishiga. Chi yotadi mana bu. Tayyor. Shular uchunda shu o'tlar ekilgan, shu paranda mol uchun. Endi suv yog'ligi mana bunda siyrak bo'lib anaqa qoldi. Lekin sug'ordik. Yaxshi, hozir. Hamma narsa suv bilan-da, suv. Mana shu Toshkent shahridan qishlog'imizga kelib to'y qildik, parandalarni ko'paytirdik. Juda ham ko'paytirayordik, oshtirib minglab indik jo'jalarni ko'paytirib sotildi. O'sha erta bahordagilar juda yaxshi, natijasi yaxshi bo'ldi. Yaxshi katta bo'ldi o'shalar. Shuning uchun
Şu özüm optlarımla bölüşüyorum ben silahla. Demek ki bu ise ayetip gidiyoruz. Videonun bir kere koyulma. Maksat şu maslahat veriş, fayda siz için, bu like için, nasıl için, biz yaz şu oldular. Like ben gibi bir türlü faydası yok. Malik manatısı ulan bakan, ulan bana kapıya getiriyor. Şun, özümüzü şu yetişken parandalarını reklamamız özümüz gibi bir pul. Şu tanış bir iş, anca arttırdık. Şun, YouTube faydası şu. Aziz dostlar. Mayli sağ bo'linglar, salomat bo'linglar. Xonadonlaringizga yaxshi kunlar tilayman. Doim sog' salomat bo'linglar. Uzoq yurtlarda ishlab yurgan, o'qib yurgan aziz do'stlarimiz, birodarlarimiz sog' salomat vataningizga yetib keling, mana shaqangizni yoniga ota-onangiz duosini olib, o'ylagan yaxshi niyatlaringizga yetib yuringlar. Sog' salomat bo'linglar, yana keyingi videolarda uchrashguncha. Qanaqa videolar, qanaqa takliflar bo'lsa, kommentariyada izohlaringizni qoldiringlar. Shu videomiz ko'p tarqalish uchun shu like shunday deyishadi. Like bossanglar ham bo'ladi, bosmasanglar ham o'zingiz bilasizlar. Bepul hammasi, obuna bo'lish ham. Shunchaga bir ko'proq foydamiz tegishi uchun, elimiz uchun shu podpisatsiya, like tugmalarini bosib qo'ysanglar. Juda minnatdor bo'lamiz. Rahmat e'tiborlaringiz uchun. Sog' bo'linglar.